Mana mo'jiza. Ye, kecha ko'mamichi yorimizda. Ana u. Bosh og'riq dori edim bu bacham. Endi so'raysizmi? Nima dori edi? Odam yoshartirayotgan dori edi bu. Dadam. Ya. G'ayba aka, otam o'ldi. Kim bu? Ha, g'ayba harom, tanimadingmi? Nima berding buningga? Tabletka yoshartirayotgan ichib yubordilar. Sen sakaltib o'qimga yeydisan, manga yoqibdi. Fi, dada, nima balo tishingizni ishtonizgan? Noxos, noxos, o'ylabsanlarmi? Ana zo'r narsa. Dada. Yig'na o'zingni 3 ga kirding. 53 ga kirding, Ha. Bitta zakonni qilib emizsin, qorni och qoldi-ku. Bitta urchat qilib. Bacham qaysan Jonim apam. Jonim bolam o'zimni. Kimni bolasiz? Sizni bolayizmi? Uyga ketasizmi man bilan? Bu yerga ham ketaman. Bitta muchiqlik. Uh.